yaxshi pul ishlasa bo'ladi bundan. Oyiga daxlot qancha? Ishlamayman degan taqdirimizda 50 minggacha toza chiqadi. Biznes boshlash uchun jazuz pul ham kerak emas deydi. Payg'ambarimiz ham hatto aytganki 95% baraka savdoda, 5% oylik olib ishlaydigan joylarda degan. 5000 dan ham boshlasa bo'ladi. Magazini yo'q odamlar, stroykada ishlaydigan bolalar bor, parnikda ishlaydigan bolalar bor, odami ko'p joyda ishlaydigan bolalar kelsa, o'sha 5000 dan olsa shundayda 1 soat ichida 3000 ishlashi mumkin. Bir xili bor 40000 oylik beradi-yu, qonunni sug'urib oladi-da, ko'p ishlatadi o'zimizda. 22000 turadi-da bu original. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Rustam Ali. Yana yangi videorolikimda ko'rishtirganimdan bog'oyatda xursandman. Demak do'stlar, bugungi videorolikimiz Moskvada, ya'ni Rossiyada o'zini biznesini ochgan akalarimiz. Ya'ni stroykada ishlab turib, o'zini hozirda mana shunday katta targ'ibot sentrida o'zlarini biznesini yo'lga qo'yishgan va o'sha biznesdan hozirgi kunda qancha daxlot qilyapti, shular haqida podrobno sizlar bilan gaplashamiz do'stlar va o'sha akamizga yuzlanamiz. Xudo xolasa yaxshi natijalar va yaxshi daxlot qilyadigan umiddamiz. Chunki agar shu mavzu qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilsa, albatta akamizdan bemalol atirlaridan nimalarni olib turib, bir tiyin tikmasdan turib, bir so'm pul bermaysiz, sizga hamma tovarni berishadi va siz o'sha tovardan o'zingiz sotib va 1-2 so'm pul qilish imkoniyati ham bo'ladi do'stlar. O'shaning uchun do'stlar bu akamiz bilan ko'rishlikka qaror qildim. Albatta sizlarga ma'qul keladigan umiddaman do'stlar. Va albatta do'stlar, kanalimga podpisatsiya qilishni unutmanglar va like tugmasini bosinglar va ushbu videorolikimiz 500 ta like yig'sa va kommentariyamiz albatta 500 ta like qilganiga kommentariyalar ichidan 5 ta insonga 500 rubldan biz lishni taqdim etamiz do'stlar. U ham o'sha har doimgidek ko'z yumilgan holatda kommentariyalar orasidan o'tkizib bir kishini tanlaymiz. Xohlaymizki 10 ta, 15 ta, 20 tagacha kommentariy yozaverasiz do'stlar. Qani bo'lsa biz biznesni boshladik. Assalomu alaykum aka. Kimsiz aka, omonmisiz? Bizni nimalarga bir o'zingizni tanishtirib o'tsangiz. Men ismim Komil Umarov. 2007-yil kelganman Moskvaga. Cherkiz bozoridan qiynalib, qiyinchiliklar ham bo'lgan, lekin stroykada ishlamaganmiz. Ko'chalarda duxiy sotib kelgan bir xolamni o'g'li mana shu ishga chaqirgan. Arablar bilan kelib nima qilib, mana shu ishni yaxshi o'rganib olib, avval izuchat qilib, keyin bir 2 yilcha pulimizni jamlab, uyga yubormay, mana shunday mayda do'konchani ochib, o'zimiz savdo qilyapmiz. Mana xudoga shukr. Bir joyda 40000 50000 oylik olib, ertadan kechgacha ishlagandan ko'ra mana shu yerda o'tirib, ishlamay turib, o'sha 50000ni svobodni ishlayapmiz. Kasin shunlarda. Bu yerda endi hamma atirdan to'lsa bo'ladi sizda. Ha, mana shu Rossiyada qanaqa duxlar bo'lsa, to'lka xadovoylarini o'zimizda aka-ukalar ham agar savdo qilmoqchi bo'lsa, biznesga o'tmoqchi bo'lsa, bu xadovoy kunlari kesin mana o'rgatamiz bepul, biz sir yashirib o'tirmaymiz. Yana haliga misol uchun sizda misol tovarlaringizdan bersangiz, ular ham sotib, nima qilsam bo'laveradi. Mayli, qo'ldan kelguncha yordam qilamiz, sirlarni aytamiz, misol yaxshi pul ishlasa bo'ladi bundan. Mana shu do'konni ochganingiz necha yil bo'ldi? Bu do'konda bunisini yangidan ochdik aka. Bungacha karantindan oldin 1 yillikka ochgan edik, yarim talik magazin edi, yopdik. Hozir bu mayda 1 talik magazin. Bunisini ochganimizda misol 20 kunlarcha bo'lib qoldi. Oldinda sezon o'shanga hay, xudo xolasa. Savdo qanday bo'lyapti hozir? Savdo mana xudoga shukr bo'lyapti. Klientlarimiz kelib, olib ketyapti. Endi misol uchun anchadan beri shug'ullanasizlar shunda. Misol uchun oyiga daxlot qancha? Sof daxlot deysiz. Agar skladdan qarasak, bir 3 yilcha bo'lib qoldi-da. 3 yilcha bo'lib qoldi shu ishdan. Oyida aytayapmanku, ishlamayman degan taqdirimizda 50 minggacha toza chiqadi. Toza 50 ming deb qoladi. Bundan tashqari 50 minggacha toza chiqadi. Qancha mana shu do'kon? Moskvadan qaytida bu? Bu Moskvadami? Metro Dubrovkada. Telefonlarni qo'yamiz, xayr nima qilsiz? Bemalol do'stlar, ekranda ko'rib turgan nomerlar orqali bemalol akamizga murojaat qilib, dastavkalar ham bormi? Dastavkasi ham bor, mana o'zlari kelib ko'rishi ham mumkin. O'rgatamiz, yo'lni ko'rsatamiz, xadovoy yuklarni beramiz, marhamat, mana kesin qo'ldan kelgancha yordam qilamiz. Agar kimdan-kim shu yo'nalish bo'yicha ishlamoqchi bo'lsa, atir, duxiy, shuna savdo bilan shug'ullanmoqchi bo'lsa, albatta mana shu akamizni mana shu nomerlarga bemalol telefon qilaverasizlar va bir YouTube kanallar ham ochib, nima qilmasdi? Ha, YouTube kanalimiz ham bor. U kak hobbide 2 yilcha bo'lib qoldi. Kam-kam video tashlab turamiz. O'rda ham biznes o'rgatamiz-da. Tojik tilida edi ko'p videosi. Hozir o'zbekcha ham chiqaryapmiz. Biznes o'rgatamiz, keyin mayda ro'zg'irish ham qilganmiz. Ro'zg'irish ham bor. Mashina ro'zg'irish. Ha, mashina ro'zg'irish bor.
Qana mashinalar qo'ydingiz? Mashina birta Land Rover qo'yganmiz, birta Hyundai Solaris, birta Volkswagen Passat 5.7, 42 ta podarka, 50 ming rubl pulni konvert qilib qo'yganmiz, yana 3 ta velosiped va 3 ta samokat ham bor. 3 ta samokat. Mashinalar shertami ko'rsak bo'ladimi? Telefon ham bor. Ha, mashina Land Rover shuda. Mana Solaris bilan nimasi nimaga qo'yganmiz, garajga qo'yganmiz. Egasini qo'lida, ikkinchi sponsor ham bor-da, ikkita mashina. Uni qo'lida. Hay, yutuq o'tgandan keyin hammasini nima qilamiz? Bo'lmasa do'stlar, akamizni birinchi o'rinda nimasini olamiz hali. Chiqib, bo'l mashinalaringizni bir ko'rsatamiz-da, keyin shundan yana sizlarga qaytamiz. Mayli, xo'p. Endi aka, mana shu mashinani rozigirishga qo'yganmiz. Hay, bo'. Kichkina mashina qo'yibsizlar rozigirishga? Ha, endi qo'ldan kelgancha. Ha, gap yo'q. Bu mashinaning nomi nimaga? Land Rover. Land Rover. Nechinchi yil mashinangiz? Mashina mı? Mashina 2004, lakin egalari boy bo'lgan, uncha haydamagan mana u. Sizlarni ham olib yo'lga qilamiz, ko'rasiz. Nima? Dachaga haydab, dam olgan oyoq bu yoqqa. Misol. Xullas, qanayna? Nech puldan qo'ydingiz? Nechta mashina? Yo, bitta shu mashinamizmi? Yo'q, 1950 ta bilet. O'sha 1950 ta biletda 50 ming rublni yana podpishiklarda o'zlariga qaytaramiz, konvert qilib. Bu mashina Land Rover. Bundan tashqari birta Hyundai Solaris bor. Birta Volkswagen Passat 5.7, ikkita telefon, birta Samsung, birta Redmi. 3 ta velosiped, 3 ta diga samokat elektrichkiy, 42 ta podarkamiz bor. 42 ta priz i nechta mashina? 3 ta mashina. 3 ta mashina. 42 ta priz bor. Da. Konvertlar, sovg'alar. Ulardan tashqari 42 ta o'zi podarka bor. Ha, 42. Ularda общий hammasini hisoblasak, bu 80 ga yaqin bo'lib qoladi. Ha, 80 ga yaqin nima bor? Podarka priz bor. Общий priz, ha. Общий priz 80 ta mashina bilan. Da, da. 80 ta do'stlar, 80 ta priz va pullari nech puldan? Pullari, prizni pullarimi? Ha. 10 ta 2 minglik. Yo'q, pullar emas, bu bo'ldi, shu 80 ta do'stlar, bilet narxi. Bilet narxi 1000 rubldan. Ha, bilet narxi 1000 rubldan, общий bilet kolistvasi 1950 ta. 1950 ta bilet kolistvasi soni va 3 ta avtomobil va qarshingizda turgan ushbu avtomobil va albatta yana Hyundai Solaris va Volkswagen Passat 5.7. 5.7. Bu gap bo'lishim kerak emas do'stlar, mana shunday mashinalar qo'yilgan rozigirishga atiga 1000 rublga ekrandagi nomerlar sizniki. Oho, ekrandagi nomerlar. Ham yo'q, priyazim bo'lgan. Oho, hammasi ishlayapti. Bemalol tashvarasiz, kim bo'lib chiqardi? Komil u chiqardi. Komil u chiqargan do'stlar, bemalol o'tib omadingizni sinab ko'ring. Akamiz mana hozir sizlarga shu akamizdan bir intervyu olib, bir nima qilgan kelgandik. Shu sababdan bahonada akamiz mana hozir to'satdan bilib qoldik ro'zig ishni qilayotgan akamizni. Gap bo'lishi mumkin emas. Demak do'stlar, mashinaning chiroyli obzorini sizlarga taqdim etamiz va biz qolgan joyimizdan davom etamiz. Ketdik. Omad yor bo'lsin. Assalomu alaykum, mana mashinalaringizni ko'rdik, so'shni. Do'stlar, ekranda ko'rib turgan nomerlarni bemalol telefon qilib akamiz bilan bog'lanib, biletlardan xarid qilsangiz bo'ladi. Va albatta akajon, mana shu yerda mana shunday ochdingiz. Mana shu joyga arenda nech pul to'laysiz mana shu yerda? Arenda aka 130 minglarga borib qoladi. 130 minglar arenda to'laysiz, ha? Bu tovarlar hammasi i hozirgi kunda shu ko'p do'stlarimiz misol mana Istrokada hozir misol kelib turibsiz, puli yo'q-ku. Puli yo'q. Misol kelib turib, ishlab turib, qancha vlajit qilish kerak bu do'kon ochish uchun? Ha, do'kon ochish uchunmi? Aka tanishi borlar uchun 200 ming yetadi. Agar tanishi bo'lmasa, bir 10 ming dollarcha kerak, bir 500-600 minggacha kerak. Chunki agar tanishingiz bo'lsa, pastavchiklar o'sha yuk beradi ozmuncha qarzga. Agar tanishingiz bo'lmasa, birdan kirmoqchi bo'lsangiz, 2 oylik arenda pulingiz bo'lishi kerak. Mana ko'pchilik bor-da, misol uchun ko'pali endi ular bilan video roliklar qilmaganman, ko'pi bilan ko'pchiligi qarshi bo'lgan video roliklarga. O'sha biznesingizni ko'rsataysak. Mana o'shalar ko'pchilik aytadi, biznes boshlash uchun jazz pul ham kerak emas deydi ko'pchilik. Bu aytgani endi to'g'ri-yu, lekin 2 oylik arenda pulingiz bo'lishi kerakda. Birinchi oyga kirasiz va ikkinchi oyga zapas bo'lib turishi kerakda. 2 oylik bo'lsa bo'ladi. Tanishingiz bo'lsa olasiz. Yukni o'zlari to'ldirib beradi. Prosta nima qilish kerakda, qo'rqmay turib, riskabat qilib, vlajit qilib ishlash kerak.
Yani açıp şunu nima qildingiz mana endi misolchi minusga kirgan paytlar bormi? Endi bu savdo shunday narsaki dushanba kunlari misol savdo bo'lmaydi uncha. 1000 so'm 1.5 minus bo'lishi mumkin, lekin juma shanba bozor kun 3 kun yaxshi savdo bo'ladi, ular joyini yopib ketadi-da. Mana shu Alisher Usmonovning istoriyalariga ko'p qiziqaman, o'qiyman. Robert Kiyosaki kitoblarini o'qiyman. Ularning istoriyasini bilaman. Bular hammasi ham bir yiqilib, bir turib, mana shu savdo orqasi ko'tarilib ketganda, bu pulning payg'ambarimiz ham hatto aytganki, 95% baraka savdoda, 5% oylik olib ishlaydigan joylarda deganda. Shuning uchun, xolos qilaman do'stlar, mana agar sizga hozirda kelib turib, agar bizda mana shu videolarni ko'rib, shunga qiziqqanlar bo'lsa, kelib turib, aka, men shuna do'koncha ochaman yoki do'konim bor, tovarlaringizdan bering, desa berasmi? Tovardan qarzga bera olmaymiz, lekin xadavoylarni berishimiz mumkin, yo'lni ko'rsatishimiz mumkin. Chunki 150 mingcha qarzni berganmiz avtobik klientlarga. O'shalar ham pulni olib kela olmaganda, biznes yangi boshlaydigan inson hech kim bilan qarzga ishlamash kerakda. O'shanga qarz katta pulga qarz bera olmaymiz. Avval tanishishimiz kerak, ishlab ko'rishimiz kerak. U keladigan odamlar qanday ishlaydi biz bilan, aytgan so'zida turadimi, yo'qmi? Bir marta pulni olib kelsa, vobrim olib kelsa, ya'ni oyandada o'ylab ko'ramiz. Ha do'stlar, ko'ryapsizlar, bemalol kelib, misol uchun ko'p tovar emas, misol uchun bo'lita ko'p ham kamroq. 5000 dan ham boshlasa bo'ladi. Magazini yo'q odamlar 5000 rubl vlajit qilsa, shu yerdan kelib bizdan duxiy olib ketsa, bu banan produkt emaski, aynib ketsa, buzilsa, yili bilan turadigan narsada bu aka. Kesin mana 5000 dan boshlab yuga olaman desa aka, polni ros xadavoylarni terib beramiz, olib borib mana sotib ko'rsin. Qanday sotadi ular misol? Ularmi? Mana shu biz ustiga zabxini qo'yib tayyorlab beramiz. Oborati zabxini idlatadi. Ma'qul bo'lsa oladi, daje salafanni ochmay turib sotadi-da. Biz xadavoyni bergandan keyin shunday qilamizki, shu ketadigan duxini beramiz-da aka. Ha, bular endi naprimer elektrichka, elektrichkalarda, ko'chalarda. Ko'chada sotish sal qiyin, 3000 rubl ishtirofi bor. Stroykada ishlaydigan bolalar bor, parnikda ishlaydigan bolalar bor, odami ko'p joyda ishlaydigan bolalar kelsa, o'sha 5000 dan olsa shunday raskrutka yaxshi bo'ladi. Sirasi 5000 da 7000, 8000 qilib chiqarib olish ham mumkin-da. 1 soat ichida 3000 ishlashi mumkin. Ha, yaxshi, zo'r. Xulosa berdi sizda mana hozirda mana ochganingizga 20 kun bo'libdi. 20 kunda hozir bitta arenda parendasini chiqardingiz pulini yangi joyga misol uchun. Arendamni chiqarganmiz. Bu birinchi 3 oylikda sal tarmajen bo'ladi, lekin yo'q, yaxshi, xudoga shukr. Daje arendadan tashqari ozmuncha ham ishlaganmiz, rasxodimizdan tashqari. Misol 15 ming 20 mingdan 2 kishimiz, 2 kishi ishlab olganmiz. Mana birinchi oyiga unga qarasa. Yaxshi, xolos qilam, misol uchun oylikda ishda yoki stroykada 40 ming 50 ming to'laydigan pulingizni shu yerda spokoyna 2 kishi to'yasizlar. Ha, svobodni topyapsiz. Chin bir joyda qiynalib, birovni gapini silishgan bir xili bor 40 ming oylik beradi-yu, qonunni sug'urib oladi-da, ko'p ishlatadi o'zimizlar. O'sha chidamaydiganlar bo'lsa, mana parallelni ham ishlasin, ham bu yoqda o'rgansin. Qo'ldan kelgancha yordam qilamiz. Bemalol o'sha o'rganadiganlarga do'stlar, ey qiziqqanlarga spokoyna chet taklif etib qolamiz do'stlar. Ekraningizda ko'rib turgan nomerlar orqali bemalol akamiz bilan savdo qilsangiz ham bo'ladi do'stlar va zakaz qilsa bemalol dastavka qilib beramiz. Dastavka qilib beramiz, ha. Moskva, Moskovskaya oblastga ham, ha, olib borib beramiz. Prosta Moskovskaya oblastga sal ko'proq olsa yaxshi bo'ladi-da. Bemalol tovar olib turib, akamizdan arzonroq qilib, например, endi oddigina bo'lsa, narxlarini qiziqsak edi. Mana bunisini ish bilan. Buni bitta gapi bor-da biznesda. Optim narxini aytmaymiz-u, lekin roznitsasini aytamiz. Chunki ishlaydiganlar bor-da, hozir biz optim narxini desak, ular 100 rubl qo'yib ishla olmaydi-da. Optim narxi sir bo'la qolsin, kim ishlaydigan bo'lsa, unga aytamiz. O'zi biz bu yerda 1800-2200 sotamiz mana shu duxni. Bu yaxshi. O'zimizniklar kelsa, lekin mana shu arzon narxda roznitsasi 1300 dan ham beramiz. Mana shuni 1300 dan ham beramiz. To есть o'zimizniklarga 700-500 shuni joyda sket qilamiz. Ana bitta qanday misol uchun eng xadavoy ketadigan atirlar hozir. Мужскоймы, женскиймы? Мужской, да, ну, гол балай. Мана булар. Бу байредо дейди, мана подаркага зор нерса да. Подаркага. Мана шундай коробкан ичида бирта духчиси бор, мисол. Бошқа миллатлар билан ишлайман деса, мана 2.5 3000 дан нима қилса бўлади? Ҳар бир духи 1000 1.5000 рубл свободно ташлайди. Do'stlar, ko'rasizlar, haqiqatan koropkasi ham vashcha cho'tka ekan. Haligi klassikada. И подаркага ham juda yaxshi zo'r. Mana женский variantlari bor. Kelgan deydida. Bizda misol 3000 lardagacha olsa ham bo'ladi, lekin 22 000 turadi-da original. O'shani olib sotadiganlar ham bor. Do'stlar,
Akamızın kanalı, Apisaniyada bo'ladi va demak do'stlar, video roligimiz shu yerdan iborat edi. Sizlar bilan xayrlashib qolamiz va kelgusi video roliklarimizni ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xullas, qalam pulni qilib, bemalol mashina bizneslar ochib, o'zingizni ishingizni rivojlantirasiz, umid etamiz. Qamiz do'stlar, ko'rishguncha xayr.